Assalomu alaykum do'stlar. Bu uslubda pishirilgan go'shtni bir marta tatib ko'rsangiz, uni yumshoqligi, shiraga botgan ta'mi sizni tushlaringizda ham bezovta qilib chiqishi aniq. Ishimizni boshlaymiz. Go'shtni ortiqcha hidlarni ketkizib, yanada mazali va chiroyli bo'lib chiqish uchun bir dona piyoz, bir dona pomidor va rozmarinni mayda qilib to'g'rab olamiz. Ziravorlardan tuz, zira va bir dona limon suvini siqib yaxshilab aralashtirib qo'yamiz. Qozonimizga to'g'ralgan dumba, ozgina o'simlik yog'ini solib jizza qilib olamiz. Shu o'rinda eslatma, taom uchun qo'yni qo'l qismidan foydalansanglar, taomingiz yanada shirali va mazali bo'lib chiqadi. Endi esa qizigan yog'imizda go'shtimizni ikki tomonini tillarang qilib qovurib olamiz. So'ngra qolgan go'shtlarimizni taxlab, ustidan to'g'rab olgan masalliqlarimizni solamiz. 1,5 litr suv va tabga ko'ra tuz qo'shib, 4 soatga past olovda dimlab qo'yamiz. Ana endi oshpazlarning katta muammolaridan birini sizlarga aytaman. Har doim oshxonada yog'li taom tayyorlaganda, uni yog'lari kafilga sachrab, chirk holatiga kelib qoladi va uni tozalashda uyimizdagi ayollar ko'p kimyoviy vositalardan foydalanishgan. Lekin hech qaysi vosita Gras firmasini azilitchalik foyda bermagan. Do'stlar, shirasi ichida hidsiz, yumshoqqina bo'lib chiqadigan shohona taomimiz tayyor. Uni o'zingiz didingizga qarab bezatib, dasturxonga tortiq qilsangiz ham bo'laveradi. Faqatgina ehtiyot bo'lasiz, bu taomni shirali va mazaliligidan barmoqlaringiz bir-biriga yopishib qolishi mumkin. Do'stlar, video sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa, kommentariyada fikringizni kutib qolaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Ko'rgan vaqtingizga rozi bo'linglar.